Farg'ona, tayyormisiz? Mana shu uchta cholayotganlar farosat katta katta qilyapsiz-a? 30 noyabr Jigar konserti Farg'onada. Biz zarba beramiz, Elmurod aka kulgi beradi. Sportda kuch kerak, yumorda ham kuch. Elmurodni ikkovsi ham bor. Haqiqiy jigar. Elmurod aka, biz siz bilan. Elmurod aka, ringda ham, sahnada ham nokaut, yengil. Farg'ona ruhlan 30 noyabr jigar kuni. Elmurod shunaqangi kuldiradiki, kardioni ham keragi yo'q. Jigarni qo'llab jigar bo'lamiz. Biz zalda, Elmurod aka sahnada. Biz hammamiz bir jamoa. 30 noyabr Farg'ona o'yin emas, konsert bo'ladi. Elmurod Haqnazarovni qo'llab-quvvatlaymiz. Farg'onada ko'rishguncha. Atrofni ko'zatar ko'z, xatoying tuzatar do'st. Do'stlarni ketidan hatto qarab qolar ekan ko'rosti. Ba'zan xastalandim, hammadan pastaman deb, kamiga katta qarzdaman deb, barini uzaman astaman deb, aldadim o'zimni yozdaman deb, ishladim zaxtaman. Lekin yashasa bo'ladi rostdan, hamma pastaman deb mastana.